Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Bugungi brifingimiz Olmazor tumani maktabgacha maktab ta'limi bo'limi tomonidan ta'lim sohasini rivojlantirish, mavjud tizimli muammolarni bartaraf etish borasida olib borilayotgan ishlar haqida ma'lumot berib o'taman. Olmazor tumanida 36 ta ta'lim muassasasi faoliyat olib bormoqda. Ularning 31 tasi umumta'lim maktabi, 3 tasi maktab internat, 1 tasi yordamchi maktab, 1 tasi Barkamol avlod maktablaridan iboratdir. 2023 yilda 3621 nafar bitiruvchilardan 2434 nafari, ya'ni 70% oliy o'quv yurtligiga talabalikka qabul qilingan. Maktablarning oliy ta'lim muassasasiga kirishdagi o'rtacha ko'rsatkich ballari 70-59 ballarni tashkil etadi. Oliy ta'lim muassasalariga kirishda eng yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'lgan umumta'lim maktablari 233-chi, 242-chi, 191-chi sonli maktablar hisobiga to'g'ri keladi. So'nggi 3 yilda oliy toifali o'qituvchilar soni 105 nafardan 160 nafarga, birinchi toifali o'qituvchilar soni 209 nafardan 412 nafarga oshgan. Shuningdek, 2624 nafar pedagoglarning 1205 nafari, ya'ni 46% toifaga ega malakali pedagoglar bo'lib, ularning 11 nafari ilmiy darajaga ega. Maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichi 45%dan 70%gacha ko'tarilgan. 16 ta maktab 2023 yil sentyabr oyidan o'quvchilar bilimini baholash yangi tizimi joriy qilingan bo'lib, keyingi o'quv yilidan barcha 31 ta maktablar bu tizimi joriy qilinishi rejalashtirilgan. Tumandagi maktablarda ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish, o'quvchilar ongida vatanparvarlik ruhini shakllantirish, bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, sport musobaqalari, uch avlod uchrashuvlari, ijodiy uchrashuv va bellashuvlar tashkil etildi. 2023 yil noyabr oyida Amir Temur mening bobom ko'rik tanlovi tuman bosqichini o'tkazildi va g'olib bo'lgan 16-22-326 umumta'lim maktab o'quvchilar 2023 yil 5 dekabr Temuriylar muzeyida o'tkazilgan shahar bosqichida ishtirok etib, faxrli 2 o'rinni egallab, faxriy yorliq, pul mukofoti va vaucherlar qo'lga kiritdilar. Bugungi kunda Olmazor tumanida 91 ta ta'lim tashkiloti faoliyat olib bormoqda. Ularning 53 tasi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 31 ta nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 1 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 10 tasi o'quv markazi tashkil etadi. Tuman ziyokor mahalla fuqarolar yig'inida Mirzo G'olib ko'chasi 2 uyda qayta qurilgan 420 o'ringa mo'ljallangan 20-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tantanali ravishda ochildi. Tumandagi yuqori 5 qo'rg'on mahalla fuqarolaridan joylashgan 540 o'ringa mo'ljallangan yangi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilib bitkazildi. Yaqin kunlarda ochilishi rejalashtirilgan. Tuman tasarrufidagi 53 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti sog'lom va xavfsiz ovqatlantirish tashkil etilgan. Shundan 21 ta tashkilot outsourcing tizimida, 29 ta tashkilot ta'minot shaklida faoliyat olib boradi. Maktabgacha ta'lim tashkilotini qamrovi oshirish maqsadida navbati ko'p bo'lgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari quvvati 30 dan 35 nafarga oshirildi. Oshirilishi natijasi 795 ta o'rin tashkil etildi va tarbiyalanuvchilar qabul qilindi. Kutilayotgan natija tumandagi maktabgacha yoshdagi bolalarni to'liq qamrab olish, ta'lim sifatini oshirish, maktabgacha maktab yoshidagi bolalarni sportga qiziqishini oshirish va chet tillarini mukammal o'rgatishdan iboratdir. 2023 yil 2 ta umumta'lim maktablarida 11-chi maktab 540 o'rinli, 234-chi maktab 630 o'rinli, 1170 o'rinli qo'shimcha bino, bitta yangi maktabgacha ta'lim tashkiloti qurildi va to'liq jihozlandi. 182 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti to'liq rekonstruksiya qilindi. 78 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti kapital ta'mirdan chiqarildi. 6 ta umumta'lim maktablarida o'quvchilardan kasbga qiziqish to'g'risida yo'naltirish maqsadida robototexnika va 3D modellashtirish to'garak xonalari tashkil etildi va jihozlandi. Yashil makon dasturi asosida 6644 tub mevali va manzarali daraxt ko'chatlari Olmazor tumanidagi maktabgacha maktab ta'limi tashkilotlarida ko'chatlar ekildi. 2024 yilda 4-chi sonli davlat maktabgacha ta'limi tashkiloti negizida 180 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda 242 sonli umumiy ta'lim maktabida 600 o'rinli qo'shimcha bino qurishi rejalashtirilgan. Olmazor tumani maktabgacha maktab ta'lim bo'limi 2023-2024 o'quv yilida darsliklar bo'yicha olib borilgan ishlar hisoboti bo'yicha mazkur o'quv yilida ilg'or tajribalar asosida 1-4 sinf darsliklari yangitdan chop etilib, tumanimiz tasarrufidagi barcha ta'lim muassasalari o'z vaqtida yetkazib berilmoqda. Boshlang'ich sinf darsliklari 4 chorakda mo'ljallangan, ya'ni 4 qismdan iborat bo'lib, ularga dastur asosida mashq daftarlari ham ilova qilingan. Tuman tasarrufidagi maktab o'quvchilari shu kunga qadar darsliklar bilan to'liq ta'minlandi. Kutubxonalar fondi boyitildi. Kutubxona xizmati ko'rsatishini zamonaviy tizimini joriy etish maqsadida tuman tasarrufidagi 234
2024-2024 sonli maktab kutubxonalari yangi zamonaviy kompyuterlar bilan ta'minlandi. Bugungi kunda tumandagi maktablar 100% kitob bilan ta'minlangan. Olmazor tumani maktabgacha maktab ta'limi bo'limi tomonidan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.